assalomu alaykum ushbu blogda sizlar bilan nerv sistemasi farmakologiyasiga oid analgetiklar ya'ni og'riq qoldiruvchi dorilar to'g'risida gaplashamiz dastlab og'riq o'zi nima shu tushunchalarga ega bo'lib olishimiz kerak og'riq bu notsa qo'zg'alishi oqibatida kelib chiqadigan bir noxush hissiyot notsa nima bu og'riqni sezuvchi reseptorlar. nosretseptorlar deb ataladi bu notsi retseptorlar uch xil omil ta'sirida qo'zg'alishi mumkin bular mexanik omillar termik omillar va kimyoviy omillar nosi retseptorlarni stimullash mumkin bo'lgan kimyoviy omillarga organizmda har xil shu fiziologik patologik jarayonlarda ishlab chiqariladigan bradikinin prostaglandin gistamin serotanin ate va kaliy yo'llari kabi moddalar kiradi endi no sistema nima o'zi shu haqida bilib olishimiz kerak no sistema bu shunaqa sistemaki bu sistema bo'yicha aynan shu noreseptorlar orqali stimullangan og'riq hissi shu markaziy nerv sistemasiga yetkazilib biz oliy nerv faoliyatimizga o'zlashtirilishi kerak ya'ni biz og'riq haqida his qilishimiz kerak aynan shu his qilishimiz uchun tegishli neyronlardan oliy nerv faoliyatigacha yetkazib beriluvchi sistema noseseptiv sistema deyiladi ya'ni noteseptorlar bu og'riqni sezuvchi retseptorlar ekan bu sistemani nomi ham shundan olingan bu sistema bo'yicha bu yerda ko'rib turibsizlar bu sistema bo'yicha og'riq notsreseptorli bir neyrondan orqa miyada ikkinchi neyronga o'tadi ya'ni ko'rib turibsizlar bu yerda mana mexanik omil ta'sirida no terida mana skinda qo'zg'alyapti va bu impuls kelyapti kelyapti nots reseptorli bir neyron edi va orqa miyaga kelganda mana spinal cord orqa miyaga kelganda ikkinchi neyronga o'tyapti aynan shu ikkinchi neyronga o'tishida ikki xil neyromediator bizga yordam berar ekan ya'ni bu og'riq impulsini bir neyrondan ikkinchi neyronga orqa miyada o'tishida bular gulitamat va substansiya p moddalari hisoblanar ekan endi bu impuls ya'ni ikkinchi neyronga o'tib bo'ldi keyinchalik yuqoriga ko'tarilib hipotalamus, talamus limbik sistema orqali oliy nef faoliyatiga yetib borar ekan ya'ni hipotalamus, limbik sistema orqali mana bu yerda ko'rib turibsizlar ikkinchi neyronga o'tdi endi yuqoriga ko'tarilib deyapti bu yerda gipotalamus talamus va limbik sistema orqali yuqoriga ko'tarilib postloqqa ya'ni oliy nerv faoliyatiga yetkaziladi va shunda biz og'riq haqida tushunchaga ega bo'lamiz qayerimizdir og'riyapti nimanidir hisobiga og'riyapti qizib ketdimi qanaqadir issiq narsa tegib ketdimi terimizga yoki qanaqadir mexanik mix kirib ketdimi yoki kaktus ushlab oldikmi va hokazo endi e, bunga javoban har xil e, oliy faoliyatiga aloqador hissiyotlar e, hosil bo'ladi misol uchun biz og'riq ta'sirida baqirib yuborishimiz mumkin har xil tovushlar chiqarishimiz mumkin va albatta bu e, endi e, oliy faoliyatiga aloqador e, reaksiyalar bo'lsa organizmda shu vegetativ nerv sistemasiga yoki okay, somatik nerv sistemasiga aloqador o'zgarishlar ham bo'ladi misol uchun bunga javoban ko'pincha simpatik nerv sistemasi yoki okay, somatik nerv sistemasi ishga tushadi mana bu yerda yani ko'rib turibsizlar mana bu yerda og'riq yetkazilgandan keyin og'riq impulsi og'riqpoqya qora rangli nerv orqali mana qaytib tushyaptida misol uchun tomirlarga borib tomirlarda vazokonstriksiya reaksiyalari kuzatilishi mumkin ya'ni biz og'riq judayam kuchli og'riq bo'lganda birdaniga teri rangi odamni tashqi ko'rinishi oqarib ketsa demak bunda simpatik nerv simpatinersistemai ishi kuchayib tomir torayib teriga qon kelishi kamayib oqarib ketayotgan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam qanaqadir harakatlar bajaraamiz to'g'rimi misol uchun qayerimizdir birdaniga qanaqadir mexanik termiy yoki kimyoviy omil ta'sirida birdaniga og'rib qolsa bi biz haligi tezlikda bir qanaqadir keskin harakat qilib qilibyuoramiz aynan shu bu sistemani ya'ni og'riq sistemani yetkazilgandan so'ng tegishli neyron orqali somatik nerv sistemasini aktivlanib reaksiyajy reaksiya berishiga misol bo'ladi ya'ni bu yerda skelet muskulini tomirlar bilan birgalikda somatik nerv sistemasi orqali skelet muskulini aktivlanishini ham ko'rib turibsizlar endi hozir sizlar bilan mana bu joydagi protses haqida gaplashamiz ya'ni noreept bir neyron stimullanganda u ikkinchi neyronga orqa miyada impulsni o'tkazayogan mana bu yerda burchak orqali keltirilgan shu yerdagi protses haqida gaplashamiz bu yerda kattalashtirib ko'rsatilgan aynan o'sha protsess ko'rib turibsizlar bu yerda mana og'riq impulsi stimullanib neyron oxiriga nerv oxiriga kelinyapti va nerv oxirida asosan qaysi moddalar ekan glutamat va substansiya p ajralar ekan glutamat bu yerda ko'rib turibsizlar ikki xil a reseptorlarni stimullashi mumkin u NMDA reseptorlarni stimullashi ham mumkin va AMPA reseptorlarni stimullashi ham mumkin ikkala reseptorlar ham natriy va natri kalsiy ionlari bilan ishlaydi va natriy va kalsiy ionlarini hujara tegishli postnp neyronga ichiga kirishini ta'minlaydi natriy va kalsiy ionlari kelgandan so'ng keyingi harakat potensialini keyingi neyrondagi harakat potensialni hpni ta'minlaydi va bu tegishli undan keyingi jarayonlarga undan keyingi tuzilma va neyronlarga impuls o'tkazishda qatnashaveradi shu paytda substansiya p ham bu jarayonga yordam beradi ajralgan nerv oxiridan ajralgan birinchi neyrondan ajralgan substansiya p o'zini postsnaptik ikkinchi neyron membranasidagi nk bir neyrokinin retseptorlarni stimullaydi va nk 1 birni bunda stimullanishi hech qanday ion almashinuvini ta'minlamaydi balki dastlab protein protenkinazalarni ishga tushiradi ishga tushgan kinaza nima qiladi ishga tushgan bu yerdagi kinaza nmda retseptorlariga ta'sir ko'rsatadi ya'ni bu yerda ko'ramiz hozir qanday jarayon protein kinaza ishga tushib keladida nmda retseptorlariga ta'sir ko'rsatadi nmda retseptorlariga qanday ta'sir ko'rsatadi desa nmda retseptorlarni normada bloklab turgan magniy ionlarini ajralib ketishini ta'minlaydi ya'ni magniy ionlari bu yerdan ajralib ketadi ya'ni normada qandaydir miqdorda magniy ionlari nmda retseptordan bloklab turadi buni avvalgi darslarda ham magniyni metabolizmida ya'ni magniyni effektlari to'g'risida gaplashganmiz bu yerda substansiya retseptorlarini ishga tushiryapti nk brni prot keyin nmdi bloklab turgan magniyni də nmdadan ajralib ketishiga sababchi bo'lyapti va nmd ani shu magniy bo'shatib qo'ygan joyi uchun endi glutamat yanada ko'proq o'tirishni boshlaydida glutamatni bu nmda reseptorlariga ta'siri kuchayadi endi chunki uni bloklab turgan magnit chiqib ketdi va glutamat uchun yangi bo'sh joy hosil bo'ldi va shu tarzda impuls o'tkaziladi ya'ni glutamat NMDA va AMPA orqali natriy va kalsiy ionlarini kirib harakat potensialini hosil qilib beradi substansiya p esa glutamatni NMDA nmdaga bog'lanishga yordam beradi qanday tarzdaligini hozir sizlar bilan ko'rdik endi bu do'stlar nos sistema edi xuddi shu tarzda impuls o'tadi endi bu yerda sizlar bilan anti notsiseptiv sistema haqida gaplashamiz ya'ni aynan shu yuqorida ko'rib o'tgan sizlar notiseptiv sistemani ishini to'xtatuvchi endogen tarzda ishga tushadigan sistema to'g'risida gaplashamiz bu sistema o'z nomidan notiseptiv sistema bo'yicha impuls o'tishini to'xtatadi chunki anti notiseptiv deyilyapti o'z nomidan neyronlari o'rta miyandagi perakaduktal greyda ya'ni suv o'rta suv yo'li markaziy suv yo'lni atrofidagi kulrang moddada va uzunchoq miyadagi nukleus rafe magnus nukleo retikularin shu giganta sellularis magniy sellularis tuzilmalari va kulrang yo havorang dog' adashmasam locus kor shu tuzilmalardan chiqadia ya'ni o'rta miya va uzunchoq miyadan chiqadida bu neyronlari va o'zini effektini beradi bu neyronlar yuqoridagi tizilmalardan chiqqandan so'ng pastga tushishni boshlaydi va o'zidan endogen opioid peptidlar ishlab chiqaradi ya'ni, kızıldı, yani bu yerda ko'rib turibsizlar mana impuls yuqoriga yetkazildi notietiv sistema bo'yicha endi bu yerda mana qizil rang orqali anti notiseptiv sistemani ko'rib turibsizlar anti nosiseptiv sistema bu sistemani neyronlari o'sha şey tegishli tuzilmalardan shu o'rta miyadagi dut grey uzunchoq miyadagi nukleos ram nukleoalo chiqib turib pastga tushyapti va tegishli dastlabki noseseti sistemani o'zaro aloqa qilgan birinchi ikkinchi neyronlari sohasiga boryapti va o'zidan nima ishlab chiqaryapti ekan o'zidan endogen opioid peptidlar ishlab chiqaryapti ekan bu opioid peptidlar opioid retseptorlarni qo'zg'atar ekan tegishli shu notsseptiv sistemani birinchi ikkinchi neyronlarida va notiseptiv neyronlarda giperpolarizatsiyani hosil qilar ekan shu joyiga e'tibor beramiz sizlar bilan giperpolarizatsiyani chaqiradi albatta giperpolarizatsiya bo'lgandan so'ng bu, bu notiseptiv neyronlarda nima bo'lmaydi bir neyrondan ikkinchi neyronga mediator ajralishi va impuls o'tkazilishi sodir bo'lmaydi qanday peptidlar ishlab chiqarishi mumkin desa ular endorfin endomorfin enkefalin va dinorfin nomli peptidlar ishlab chiqarar ekan va ular tegishli asosiy uch xil opioidlar opioid retseptorlarni qo'zg'atar ekan myu kappa delta m k d endi qaysi biri qaysi retseptorni qo'zg'atadi degan savol tug'iladi bulardan endorfin va endomorfin myu opioid retseptorlarini qo'zg'atadi dinorfin kappani enkefalin esa deltani ya'ni siz uh, endorfin endomorfinni nomlari o'xshash va m harfi borligi uchun miu bog'lanadi deb eslab qolsangiz bo'ladi qo enkefalindi uh, k harfi borligi uchun kappaga bog'lanmaydi dinorfinni d harfi borligi uchun deltaga bog'lanmaydi balki bular bir birinikiga bog'lanadi deb tushunib bo'ladi ya'ni dinorfin deltaga bog'lanmayaptida enkefalinni k harfili kappaga bog'lanyapti enkefalin k harfi bo'lsa ham kappaga bog'lanmayapti balki dinorfinni d harfiga emas deltaga bog'lanyapti xuddi shu tarzda eslab qolsangiz bo'ladi endi mana shu antino sistema ishga tushar ekan yuqoridagi endarfin mana bu yerda ishlab chiqaradi mana sariq rang orqali qizil to'rt burchakdi ichida keltirilgan va bu noi sistemani birinchi ikkinchi neyronlariga nbvc ta'sir ko'rsatadi bu yerda esa aynan ana shu anti sistemani effekti ko'rsatilgan hozir buni kattalashtirilgan tasvirda ko'ramiz bu yerda ko'rib turibsizlar mana o'sha uh, anti sistemani neyroni uh, mana anti notseptik sistemani neyroni uh, va o'zidan peptitlar ishlab chiqaryapti dinorfin endorfin endomorfin anfai va ular birinchi ikkinchi neyronlar ya'ni uh, notseptiv sistemani man mana birinchi neyroni notiseptiv sistemani ikkinchi neyroni orqa miyada ular o'zaro bir biriga impuls o'tkazayotgandi ya'ni birinchi neyron ikkinchi neyronga demoqchiman va unga javob ularga javoban uchinchi neyron kelyapti antio sistema bo'yicha ular bu peptidlar orqali aynan shu birinchi ikkinchi neyronlarni membranasia joylashgan opioid retseptorlarni qo'zg'atyapti mana bu yerda ko'rib turibsizlar birinchi neyron membranasidagi miu kappa delta opioid retseptor ikkinchi neyron membranasidagi myu kappa delta opioid retseptor e'tibor bergan bo'lsalarin ularni ikkisi ham gi proteinli bo'lyapti demak agar bu uh, peptidlar aynan shu retseptorlarga kelib bog'lanadigan bo'lsa bog'lanadigan bo'lsa ular gi proteinli bo'lganligi uchun va neyronsimon tuzilmalarda turganligi uchun yoki neyron yoki neyronsimon tuzilmalar deb aytib o'tganmiz avvalgi video darslarda gi protenli reseptorlarni betta gamma subirlik bilan ishlaydida nimaga ta'sir ko'rsatadi betta gamma bilan subirlik betta gamma subirlik bilan ishlash işte. natijasida bu neyron membranasidagi kaliy kanallarini aktivlaydi kaliy kanallarini aktivlashi e, natijasida kaliy ionlarini hujayra ichkarisidan tashqariga chiqishi sodir bo'ladi va hujayra ichkaridan tashqariga chiqishi natijasida kaliy ionlari tashqaridagi plus vaziyatni ta'minlaydi ichkari esa ko'proq minus holatga o'tishni boshlaydi xuddi tinchlik holati kabi va bu bizda qanday jarayonni ta'minlab beradi giper polyarizatsiya giperpolyarizatsiya holatini ta'minlab beradi ya'ni dastlab birinchi neyronda ham ikkinchi neyronda ham giperpolyarizatsiya holati sodir bo'ladi endi do'stlar bu antno sistema qanday tarzda bu birinchi ikkinchi neyronlarni ingibrlashini ko'rdik va aynan shu giperpolyarizatsiya bo'lishi natijasida endi bu birinchi neyrondan ikkinchi neyronga har xil mediatorlar misol uchun gulutamat va substansiya pni ajralishi sodir bo'lmaydi chunki u giperpolyarizatsiya holatda turibdi shu bilan birga do'stlar alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak bu neyronlarga alohida seretonenergik va adrenergik neyronlar ham kelib ularni inil qatnashishi mumkin bu yerda ko'rib turibsizlar seretonienergik neyrondan ajralgan besh ashd ya'ni serotonin bu neyronni membranasidagi jay proteinli sereton energi retseptorni qo'zg'atyapti va bu jay bo'lganligi uchun aynan shu kaliy kanallarini aktivlab beradi yoki neyrondan ajralgan noradrenalin e, e, o'zini alfa ikki ya'ni gi proteinli retseptorini qo'zg'atyapti bu ham gai bo'lganligi uchun yana o'sha kaliy kanali bilan ishlaydi va bu tegishli neyronlarni giperpolyarizatsiyasida qatnashadi albatta yuqorida ko'rib o'tdik besh ashd ya'ni serotanin o'zi not sistema bo'yicha notsi retseptorlarni qo'zg'atadi lekin bu sezuvchi neyronlar oxirida bu esa markaziy nerv sistemasida sodir bo'lyapti ya'ni orqa miya sohasida sodir bo'lyapti narigi shu serotonin esa periferiyadagi shu tegishli to'qimalarimizda terimizda bo'ladimi yoki muskul membranasida bo'ladimi tegishli to'qimalarda agar unotsreseptor bo'ladigan bo'lsa uni qo'zg'ata oladi lekin u o'zini gi proteinli retseptori mavjud bo'lgan markaziy nerv sistemasidagi bu no sistemani neyronlariga ta'sir ko'rsatadigan bo'lsa buni retseptorlari uchun bo'lganigi ham alfa ikki ja bo'lganligi uchun uni ingiberlanishida qatnashadi va antini sistema bo'yicha rol ham o'ynaydi sizlar bilan ko'rdik notiseptiv va anti antino sistema bo'yicha qanday qilib og'riq impulsi yetkaziladi va tabiiy tarzda organizm tomonidan bartaraf, bartaraf etilishini hozir endi sizlar bilan alohida dorilar haqida gaplashamiz eslatib o'taman nima uchun bular opioid retseptorlar deb nomlandi va nima uchun mana bular dinorfin enderfin endomorfin be endogen opioidlar deb nomlandi chunki dastlab retseptor o'rganilgan yani opioid retseptor va bu opioid retseptorda stimullovchi dorilar tashqi muhitda ya'ni biz tabiatda o'rganilgan opioidlar bo'lgan opioid nimaligini og'zaki tarzda aytib o'taman chizmasdan u ko'k norini shu shirasini qizdirilganda u qizdirilgan suyuqlikdan ya'ni shiradan qoldiq tarzda qolgan kukunlar ya'ni alkaloidlar birlashmasi opi deb nomlangan va u opi tarkibidagi shu şu... tabiiy shu şu... nima desam bo'ladi Ha, opioid retseptorlarni stimullashi mavjud stimullashi mumkin bo'lgan moddalar opioidlar deb nomlangan ya'ni opi tarkibidagi har bitta alkaloid opioid deb nomlangan bu opioid stimullashi mumkin bo'lgan retseptorlar opioid retseptorlar <laughs> deb nomlangan keyinchalik o'rganilganida bu opiod ya'ni shu ko'knori tarkibidagi alkaloidlar stimullashi mumkin bo'lgan opioid retseptorlarni organizmimizda endigen tarzda iste'mollashi mumkin bo'lgan moddalar ham bor ekan o'sha opioid retseptorlarni bular qaysilar ekan dinorfin endomorfin endorfin enkifalin kabi moddalar ekan va bu moddalarni ham endogen opioidlar endogen opioid peptidlar deb ham nomlab qo'yishgan endi analgetiklar to'g'risida gaplashamiz sizlar bilan analgetiklar bu og'riq qoldiruvchi moddalar ekan ular ikki guruhga bo'linar ekan markaziy analgetiklar va periferik analgetiklar ushbu blokda sizlar bilan markaziy analgetiklarni opioidlar qismiga to'xtalib o'tamiz o'zi qanday tarzda klassifikatsiya qilinar ekan markaziy va periferik markaziy markaziy nerv sistemasi bo'yicha analgetik xususiyatni namoyon qilsa periferik periferik nerv sistemasiga ta'sir ko'rsatish bo'yicha umuman periferiyada ta'sir ko'rsatishi bo'yicha analgetik xususiyatni namoyon qiladi markaziy opioidlar opioid markaziy analgetiklar o'z navbatida bo'linadi opioidlar ya'ni narkotik moddalarga va no opioidlar ya'ni narkotik moddalarga bo'linadi opioidlar o'z navbatida bo'linib ketadi agonistlar va agonist antagonistlar agonist antagonist nima degani nima uchun bunday deb yozilgan agonistlar birdaniga hamma opioid retseptorlarni ya'ni o'zi eng asosiy opioid retseptorlar uchta myu kappa delta dedik myu kappa delta degan bo'lsak agonistlar shu uchalasini qo'zg'ata olsa agonist antagonistlar qaysidir opioid retseptorni qo'zg'atadi qaysi birini esa bloklaydi shu tarzda effekt beradi noopioidlarga asitaminofen dorisi misol bo'ladi ya'ni bu paratsetamol biz til bilan aytganda buni keyingi bloklarda gaplashamiz va periferik analgetiklarga nosteroid yallig'lanishiga qarshi dori ya'ni nsqd qisqartmasi va kapsasin degan modda misol bo'ladi bular haqida keyinroq gaplashamiz bugungi e'tiborimizni markaziy analgetiklardan opioid narkotik moddalarga qaratamiz opioidlar o'z navbatida bo'linar ekan agonistlar agonist antagonistlar alohida opioidlar nima uchun bu alohida opioidlar deb nomlangan chunki yuqoridagi opioidlardan ya'ni agonist opioidlar aganisanis opioidlarni ishlatilishi bo'yicha farq qilgani uchun ya'ni bular alohida opioidlar analgetik sifatida ishlatilmaganligi uchun lekin shunday bo'lsada opioidlarga kiritilganligi uchun bu yerda alohida opioidlar deb nomlangan va alohida ularni antidotlari opioidlarga ya'ni algonist opioidlarga kirarkan morfin nima uchun bu morfin deb nomlangan ya'ni uxlatuvchi ta'siriga ham ega eyforiya chaqiruvchi uxlatuvchi ta'sirlarga ega va uyqu xudosi oldinda ya'ni qadimgi zamonlarda morfis deb nomlangan shundan kelib chiqqan agonistlarga yana kadein gerain bu gerain noqonuniy dori ya'ni illegal buni aytib o'taman illegal meperidin meperidin dorisi bu trimeperidin nomi bilan ham ma'lum va uni alohida sotuvdagi shakli mavjud bu promedol metadon tramadol va omnopon kiradi omnoponga kompleks deb yozib qo'yilgan chunki bu bir qancha aganisopiidlarni birlashmasidan iborat modda ya'ni yagona dori emas bir qancha ya'ni sizlar bu yerda ko'rib o'tganlardan bir qanchasini o'zi tarkibida saqlaydi agones antagonistlarga bu bu prenorfin buprinorfin butorfanol nalbufin kiradi bu prenorfin bizda miu opioid retseptorini qo'zg'atadi kappani bloklaydi qolgan uchalasi bu butorfanol pentazotsin nalbufin kappani qo'zg'atadida mu opioid reseptorini bloklaydi alohida opioidlarga kiradi dekstrametarfan kadein laperamid defenoksilat fentanil sufentanil bular alohida opioidlar deb nomlangan ishlatilishi bo'yicha farq qilganligi uchun nima uchun nima maqsadlarda ishlatilishini hozir aytib o'tamiz antidodlariga kiradi ya'ni nalokson metin mtinatrekson ya'ni bular opioid anta, a, a, opioid retseptorlarini antagonistlari hisoblanadi tabiiy antagonistlari ya'ni tabiiy emas butunlay antagonistlar hisoblanadi bu yerda alohida agonis antagonistlardan farq qilib butunlay tarzda bloklaydi demoqchiman ishlatilishiga şey, keladigan bo'lsak o'tkir va surunkali og'riqlarda ishlatiladi ayniqsa o'sma kasalliklarda kuzatiladigan og'riqlarda shu agonist opioidlar ishlatiladi ya'ni o'zi og'riqlarda ishlatiladigani birinchi ikkinchi guruhi ya'ni analgetik opioidlar shular uchinchi guruh esa alohida opioidlar nima ekan boshqa maqsadlarda ishlatilar ekan boshqa maqsadlarda ishlatilar ekan ho'p tug'ruqdagi og'riqlarda ishlatiladi ayniqsa misol uchun bu yerdagi promedol opioid ishlatiladi promedol nima ekan bu meperidin Uh, miokard infarkida ishlatiladi misol uchun morfin asosan uh, ishlatiladi miokard infarktidagi og'riqlarda o'pka uh, shishida ishlatiladi o'pka hishida ishlatilishiga sabab shu uh, yurak qon tomir sistemasini ish faoliyatini kamaytirganligi uchun kichik qon aylanish doirasida işte ham bosimni arterial bosimni kamaytiradi va shish uh, hosil bo'lishini bartaraf qiladi keyin illegal opioidlarga qaramlikda ishlatiladi illegal opioidlardan ayniqsa o'zi aslida ko'p ular ulardan ayniqsa yaqqol misol bo'ladigani gerain hisoblanadi buni illegalligini aytib o'tdik nima uchun ularga qaramlikda yana o'sha opioidlar ishlatilyapti o'zi opioidku bu gerain yana nima uchun bu gerainga -ge qaram bo'lib qolganda yana, yana boshqa opioidlar ishlatilyapti chunki bu yerda keltirilgan opioidlardan metadon va buprenorfin va naloksonni birlashgan kompleksi aynan shu gerain berishi mumkin bo'lgan effektni dastlabki vaqtlarda ya'ni geraindan voz kechilganda beradida lekin uncha katta nojo'ya ta'sir ko'rsatmaydi shuning uchun gerain effektini bera oladigan lekin zararlari kam bo'lgan opioid moddalariga dastlab o'tib sekin asta shu tarzda geraindan voz kechtiriladi bemorda bu yerdagilardan metadon opioid agonist mana bu yerda aytib o'tdik bu prenorfin esa agonist antagonist va bu prenorfinni ta'siri biroz kuchliroq -ok bo'lganligi -ge, uchun unga nalokson ham ya'ni uni antidodi ham bir vaqtda qo'shib beriladi yani internetlardan ko'rsalaring googledan qarab ko'rsalaring aynan shu opiyatlarga ya'ni illegal opiyatlarga qaramlikda ishlatiladigan dorilarni ko'rishlaring mumkin va u dorilarni qutisiga bu prenorfin va naloksoni plus qilib yozib qo'yadi ikkalasini teng yozadi ya'ni ham agonist antagonist ya'ni opioid va ularni antidotini birgalikda yozib qo'yadi keyin undan tashqari neonontal abstinensiya sindromida ishlatiladi bunda asosan metadon va morfin ishlatiladi bu nima neonatal abstinensiya sindromi onalar ko'proq shu opioidlarga qaramlikda ya'ni ma'lum bir homilador bo'lgan onalar haligacha shu illegal opiyotlardan foydalanib giyohvandlik bilan shug'ullanishi mumkin bo'ladi shunda ularni homilasiga bunday opiyotlarni to'planib borishi keyin bola tug'ilgandan so'ng zararli ta'sirlarni ko'rsata boshlaydi shunda bola organizmini u opiyotlarga sekin moslashtirishda metadon va morfin ishlatiladi endi yo'talda ishlatiladigan opioidlar ya'ni bu yerda alohida opioidlar sifatida aytib o'tganmiz boshqa maqsadda ishlatiluvchi avvalgi darslarda ham yo'talda ishlatiluvchi dorilar to'g'risida nafas sistemasi farmakologiyasida gaplashgan edik ya'ni kadein va dekstrametarfan misol bo'ladi kadein kadilak kabi e, dorilar tarkibida bo'lishi mumkinligini aytganmiz va dekstrametar avvalgi video darslarda aytib o'tdik u serotonin sindromini keltirib chiqarishi mumkin ba'zi hollarda ayniqsa shu antidepressantlar bilan birgalikda qo'llanganda va hokazo endi de diareyada ishlatiluvchi opioidlarga lapiramid va difinoksiar misol bo'ladi aynan shu ular medi ichak traktini ya'ni ichaklar membranasidagi silliq muskullarni innervatsiya qiladigan neyronlarni membranasida shu j prote reseptorlarni stimullab ayniqsa miuni stimullab giperpolyarizatsiya chaqiradi va ich ichni ya'ni ich motorikasi kuchayib ketgan bo'lsa ichaklarni matorikani susaytirishda qatnashadi lekin ta'siri ko'payib ketsa konstipatsiyani ich qotishiga olib kelishi ham mumkin va narkozda ishlatiluvchi opioidlarga misol bo'ladi fentanil sufentanil bu ko'proq 'shu narkozdagi anesteziyalarda boshqa bir narkotik moddalarga narkozda ishlatiluvchi moddalarga qo'shib beriladi opiidlarni ishlatilishi asosiy ishlatilishlari shulardan iborat edi endi opioidlarni nojo'ya ta'siri haqida gaplashamiz opioidlar ko'ngil aynishi va qayt qilishiga sababchi bo'ladi bu to'g'ridan to'g'ri shu to'rtinchi qorincha tubidagi trigger zona t zonani stimullash hisobiga sodir bo'ladi va bu ko'ngillarnisfaqat qilishga olib keladi opioidlar o'rganib qolishga sababchi bo'ladi chunki ular eyforiya chaqiradi eyфорiya chaqiradi ayniqsa morfinda eyforiya kuzatiladi hozir sizlarga morfin eyfорiyasi qanday tarzda bo'lishini aytib o'taman o'zi eyforiya ko'proq dafaminni hisobiga sodir bo'ladi ya'ni bizda alohida dafaminnergik neyron bor desak bu yerda mana dafaminergik neyron dafamin ajratyapti va eforiyaga sababchi bo'lyapti lekin dafaminnergik neyronni ingibirlab turadigan alohida bir neyron mavjud bo'lib bu gamkergik neyron hisoblanadi ya'ni gamk o'zi bilamiz avvalgi darslardan qanday tarzda neyronni mumkinligini dafaminenergik neyronda gamma like so a retseptorlarni stimullab u yerda xlor ionlarni ichkariga kirishini ta'minlaydi va shuni hisobiga giperpolarizatsiya qilib daferik neyronni bloklanib qolishiga sababchi bo'ladi xuddi shu paytda gamakergek neyronni membranasida alohida opioid reseptorlar mavjud bo'lib opiod retseptorlar ular ja protein hisoblanadi aytaylik misol uchun mu morfin aynan shu

dafaminnergik neyron eyforiyaga olib kelsa dafaminnergik neyronni ingiberlovchi gamae neyronni o'zini ingibirlab qo'yadi morfin shuni hisobiga e eyforиa keltirib chiqaradi va bunday eyforiyalar oxir oqibat dog'riga o'rganib qolishga olib keladi bundan tashqari kardio respirator depressiyaga ham sababchi bo'ladi ya'ni yurak qon tomir va nafas sistemasi faoliyatini bloklaydi ayniqsa nafas markazini kuchli tarzda bloklaydi nafas markazini bloklaydi bundan tashqari morfin bronxospazmga ham sababchi bo'ladi bronxospazm nima uchun degan savol tug'iladi chunki aynan shu o'pkamizdagi bronxlarning silliq muskullaridagi bu hujayralarni membranasida ham mio opioid retseptorlari bo'lib ular ji proteinli bo'ladi albatta morfinni aynan shu jai proteinli silliq muskulda joylashgan mio opioid retseptorlarni qo'zg'atishi j proteinlar agar silliq muskulda bo'lsa kalsiy ionlari bilan ishlaganligi uchun kalsiy ionlarini ko'payishiga olib keladi va kalsiy ionlarini ko'payishi silliq muskulni ichida uni qisqarishiga va keyinchalik bronxa olib kelib bu a, respirator depressiyaga ikkinchi mexanizm bilan ikkinchi mexanizm bo'yicha ta'sir ko'rsatishi birinchi mexanizm bo'yicha nafas markazini o'zini bloklayotgan edi konstipatsiyaga sababchi bo'ladi albatta chunki oshu ichaklarda innervatsiya qilayotgan ayniqsa shu ichak motorikasini kuchaytiruvchi xalinergik neyronni membranasidagi opioid retseptorlarni qo'zg'atadi bu opioid retseptorlar shu gi proteinli bo'lganligi uchun tinchlik potensialini yuzaga keltiradi ya'ni ularda yerda neyronni membranasida kaliy ionlari bilan ishlab u yerda giperpolarzatsiya yuzaga keltiradi va konstipatsiya kelib chiqadi pruritga sababchi bo'ladi prurit bu semiz hujayralarnin gistamin ajralishi hisobiga teridagi qichishish va allergiya hissi hisoblanadi bunga nima uchun sababchi bo'lyapti chunki shu semiz hujayra deb oladigan bo'lsak mana sx o'zidan gistamin ajratar ekan semiz hujayrani membranasida ham opioid retseptor uchrashi mumkin aytaylik bu gi proteinli bo'lganligi uchun opioid retseptorni bu opioid retseptorni morfin tomonidan qo'zg'alishi bu semiz hujayrani ichida qaysi ionlardi kalsiy ionlarini oshirib yuboradi va kalsiyning oshishi gistamin ajralishini ta'minlab qo'yadi Undan tashqari oddiy sfinkterani spazmiga sababchi bo'lib o't dimlanishiga olib keladi ya'ni konstipatsiyaga qo'shimcha tarzda bu gastrointesonal sistemani ishini bloklanishi nima uchun oddiy sfinkterni spazmiga olib kelyapti chunki u yerda silliq muskul albatta bu sfinkter bo'lgandan keyin silliq muskuldagi ga protein nima bilan ishlaydi kalsiy ionlari bilan ishlab u kalsiy ionlarini ortishi bu sfinkterni qisqarishiga va spazmiga olib keladi va o't ajralishi kamayadi bundan tashqari miyozga sababchi bo'ladi miyozga to'g'ridan to'g'ri kranial nerv uch ya'ni a, nervus okulomotoriosni motor motoriusni ishini kuchaytirish hisobiga sodir bo'ladi mioz kelib chiqadi lekin opioidlarni alohida dori meperidin ya'ni boshqacha şey, nomi promedol dedik meperidin ta'sirida medriaz kelib chiqadi bu istisno tariqasida buni yaxshilab tariqas tariqas eslab qolamiz barcha opioidlarda miyoz kelib chiqadi netimanish hisobiga yagona meperidinda mmedriaz kelib chiqadi va tolerantlik ya'ni ko'p qo'llash natijasida simptomlarga nisbatan tolerantlik rivojlanadi ya'ni opioidlar ta'sirida kelib chiqadigan ba'zi bir effektlar endilikda teskarimachasiga ro'y beradi tolerantlik ta'sirida yagona tolerantlik rivojlanishi mumkin bo'lmagan simptomlar bular mioz bo'lishi va konstipatsiya bo'lishi ya'ni opioidlarni qancha ko'p bersangiz shuncha ko'p mioz shuncha ko'p konstipatsiya kelib chiqaveradi e'tiborlaring uchun rahmat analgetiklar to'g'risidagi birinchi qism video opioidlarga bag'ishlangan edi va shu ma'lumotlardan iborat edi kamchilik va xatoliklar uchun uzr so'rayman mavzuni keyingi qismini albatta ko'ring judayam qiziqarli ma'lumotlar mavjud u yerda ham